Salom aleykum. Laldın uz Instagram'da ve YouTube'da kuzatuvchi hakikalarımız, obunachilarimiz. Bugün nasib bo'lsa, xudo xolasa, Samarqand viloyatini Narpay tumaniga, Oqtosh shaharchasiga keldik. Ya'ni bugun shu fasadchi akalarimizni, ya'ni Islom akamizni bugun bitirgan ishlari ekan bu. Bugun qo'ldan kelgancha videolar taqlashga harakat qilamiz. Ustalar qancha bilan tramintlar uryapti, narx qancha bo'lyapti, dollardami, so'mdami? Bugun gapirishib o'tadi. Agar kimdaki kishi kuzatayotganlar bo'lsa, agar uy qilamiz deb, remont qilamiz deb usta qidirib berganlar bo'lsa, shu akalarimizni, ya'ni Islom akamizni tavsiya qilib qolamiz. O'zbekiston bo'ylab xohlagan joylaringizga boradi, narx-navolarni aytadi, telefonda telefon qilsalaringiz qilgan ishlarini ko'rsatadi. O'tgan safar ham video qilib chiqargandik Islom akamiz ishlarini, u shaharda edi. Bugun shu Narpay tumaniga tashrif buyurdik. Bitirgan ishlari ekan hozir bu, juda ham chiroyli chiqqan, mana ko'ryapsizlar. Agar shu usta qidirib berganlar bo'lsa, shu Islom akamizni sizlarga tavsiya qilib qolamiz. Assalomu alaykum, hurmatli Travertin muxlislari, kuzatuvchilar. Mana bugun bitta yangi obyektimizni tugatdik, ko'rib baho berasizlar. Yangicha fasonda bo'lgan adatomli uyni egasini xohishiga qarab qilib berganmiz. Narx navosi buni narx-navosi 1000 dollardan bo'lgan. Buni boshqacha variantlari ham bor, 3D variantlarimiz 8 dollardan boshlanadi ular ham. Bu yog'i shunga 10 dollargacha bo'ladi. Ichkarilarni ham mana ko'rsatamiz. Ichkarilar ham bir xil fasonda adatomli bo'lgan. Bitta ko'rasiz. Ha, ichkari ayvon qismi bu. Ayvon qismi ham shu bu yoqlarga mana bu to'g'riga arka tashlasak ham bo'lardi, bu to'g'riga. Uyni egasi xohlamadi shuni. Ha, bu penadan bo'lgan. Penapleksda bu. Penapleks mana. Bularga o'zimiz qo'yib nima qilganmiz? Buni uyni egasi olib beradi, ustanovkasi bizani ustanovka qilib beramizda, ustiga ishlov berish bizada mana. Jemchuk hammasi bir sloylar, ikki sloy jemchuk bo'lgan, bu ikki sloy travertin bo'lgan. Kvadratni bo'lyaptimi yoki nimasiga qilib qilasizmi? Tushuntirib o'tsangiz. Kvadratiga qarab bizani ish sohamiz. Kvadrati 10 dollardan gaplashilgan bu ish. Uni ichida travertin, gruntovka, lak, jemchuk, travertin mahsuloti nima ketsa bizada o'zimizdan olib kelamiz. Tagi shikaturka holatda tayyor bo'lsa, birdan ustidan shikaturka ustidan bo'lib ketadigan narsa yoki emulsiya qaysidir joylarda loshvoq bo'ladi, padmayak bo'ladi, loshvoq Samarqand shahrida asosan ko'p shunaqa joylar bor. Uni ustidan bir sura kafelni klay o'tiladi. O'shanga ustidan kafelni klay o'tib, buni qilsak bo'ladi, ishlov bersak bo'ladi. Zaborlarda ham o'ziga nima qilib bo'lganmiz uzunligi uchun tega berib. Buni fakturamizni nomi Kartamero deyiladi. Hozirgi shu yil 2024-yil fasoni shunaqa variant berib chiqardik. Shu nimalari asosan shuda. Bu ish 15 kvadratmi shunaqa chiqdi. 2 ishladikda 12 kunda bitkazdik buni. Endi qarim aka, misol Samarqandda boshqa narsa, boshqa viloyatlarda boshqa narsa bo'lishi mumkin deb o'ylash mumkinda kuzatuvchilar. Yo'q, o'zi. O'zbekiston bo'ylab bizaniki O'zbekiston bo'ylab vodiy taraf, bu tarafdan Qoraqalpoq uzoqroq bo'ladigan bo'lsa, ozroq miqdorda qo'shilish mumkin. Lekin boshqa joylarga narx bir xil. Shu narxda ketaveradi. 10 yil firmamiz bunga travertin mahsulotiga 10 yil garantiya bergan, 8 yildan 10 yilgacha. O'zimiz ham endi shunday firmani hisobidan gapiradigan bo'lsak, 8-10 yil garantiya beramiz. 1 yildan 2 yilgacha servis xizmati bor. Servis xizmati deganda bu joyga nimadir bo'ladigan bo'lsa, 2 yil ichida to'g'rilab berish sharti bilan bizada.
Mən bu derazalarni agar roshlarida ham hech narsa yo'q edi-da boshda. O'zi mana shu ham pinoplexman. Qattiq o'sha betonni xususiyatida bo'lmasa ham, lekin o'shanga boradi. Bezaklarni berib yopishtirish bizdan bo'lgan. Mana shuni qo'yganmiz. Kafillariga ham ustalarimiz bor. Mana bu sokinlarga ham agar telefon bo'ladi-da shu общий sokili, tinukafon, travertin va mahsuloti bilan birdan qilib beringlar. Deganga anu tushadi bizaga. Shuni ham qilib bera olamiz. Bunga ham usta topamiz. Sokilga ham turukafonlarni ham chiroyli qilib chiqargan. Mana shu variantda boshqa dizaynerda chiqarib bera olamiz. Shunaqa xususiyat bor. Hozir bitta nima deydi? Bu kartir bilan yuviladimi, yo'qmi degan savollar ham tushib qoladi bizaga. Bitta ko'rsatamiz-da shuni. Mana shu jarayonda hozir yozdi vaqti issiqda buni 3 kunda bir, 1 haftada bir yuvib tursa yaxshi bo'ladi. Mana shu hozir ko'rgan bo'lsangiz, shamol chang bo'layapti, changlarga yopishadi bu narsaga. Mana sirasi o'zini holatiga qaytadi-da yuvsa. Bemalol faqat yozdi kuni. Minus tushmasa, minus endi havo minus bo'ladi. O'shanda endi shart emas buni yuvish.